Har kimsa har qaysi tomon bo'larkan, oqibat aybdor zamon bo'larkan. 5 kunlik dunyoda bilganim, do'stlar, odamning yomoni yomon bo'larkan. Birovning qalbini bo'lmaydi bilib, yiqilsang ustingdan ketarkan kulib, hattoki shaytonga ustozlik qilib, odamning yomoni yomon bo'larkan. Ko'karsang ko'rolmay chopib ketarlar, ishongan eshikni yopib ketarlar, bir kuni Xudodan topib ketarlar. Odamning yomoni yomon bo'larkan. Sirtiga chiqarmas ichda ola.